بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى يا بيادت حمد صانلارنس Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Siz bilan bizni mana shu muborak Idul Qurbon bayramiga yetkizgan Allohga hamd sanolar bo'lsin. Bu Idul Qurbon qanday bayram? Bu haqida nimalarni bilamiz? Bu qanday bir xursandchilik kunki, siz bilan biz mana shu uni bir qadriga munosib ravishda kutib olishimiz uchun bizdan nimalar matlub bo'ladi? Payg'ambarlar tarixini o'rganar ekanmiz, payg'ambarlarning otasi bo'lgan Abul Anbiyo Ibrohim alayhisalom qissasida mana shu qurbonlik qilish qissasi bayon qilindi. Ibrohim alayhissalom Alloh taoloning maqtoviga loyiq bo'lgan payg'ambarlardan Abul Anbiyo bo'lgan kishi bo'ldi. Ibrohim alayhissalom haqida Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim va Ibrohim allazi vafa." Bu vafo qilgan Ibrohim edi. Alloh subhanahu va taolo tomonidan Ibrohim alayhissalomga qanday sinov bo'lmasin, qanday imtihon kelmasin, Ibrohim alayhissalom vafo qildi. 17 yaşar yosh yigit ekan Alloh taoloning tavhidiga odamlarni chaqirdi va qavmi uni o'tga uloqtirishlikni qasd qildi. Ana shu farahmonga o'tkazib qo'yib, o'tga uloqtirishlikdan oldin bitta so'z aytdi. Hasbunallohu va ni'mal vakil. O'zini qurbon qilishligini Alloh taolo talab qildi. Taraddudsiz hasbunalloh dedi. 85 ga kirganda ko'rgan bir dona farzandi Ismoilni ayoli Hojar bilan hech kim yashamaydigan, ekin-tikin bo'lmagan, hech bir odam bo'lmagan Makka yoki Bakka vodiysiga tashlab kelishini buyurganida so'zsiz itoat qildi. Ana shu bir dona bo'lgan o'g'li Ismoilni o'zini qo'li bilan so'yishligiga vahiy bo'lmagan edi, ishora bo'lgan edi. So'zsiz itoat qildi. Shuning uchun Alloh taolo aytadi: "Va Ibrohim allazi vaffa." Alloh taolo Ibrohim alayhissalom o'g'li Ismoilni Allohning roziligi yo'lida qurbon qilishga tayyorligini ko'rgandan keyin Vafadaynahu bidhibhin azim. Biz unga boshqa bir qurbonlikni berdik dedi. Ana shu jannatdan chiqarilgan qo'chqorni Alloh taolo berdiki, mana shu Ismoil alayhissalom o'rniga so'yiladigan bo'ldi. Va mana shu kundan boshlab Alloh taoloning roziligi uchun qurbonlik qilishlik Ibrohim alayhissalomdan sunnat bo'ldi. Siz bilan biz so'yadigan qurbonliklarimizning ma'nosi bu Parvardigoro, biz Ibrohim seni roziliging yo'lida har qanday narsani seni roziligingdan yuqori qo'ymasligiga hujjat bo'lganda biz ham seni roziligingni hamma narsadan ustun qo'yamiz degani bo'ladi. Parvardigora, siz bilan biz bandalar, seni bandalaring, biz seni payg'ambaring Ibrohimning sunnatidamiz, u kishining millatidanligimiz va seni roziliging yo'lida har qanday narsaga tayyormiz degan ma'noimiz bo'ladi. Biz so'yadigan qurbonligimiz asli Alloh taologa na go'shi, na bir suyagi, na boshqa narsasi yetib bormaydi. Balki bizdan bo'lgan taqvo yetib boradi. Qurbonlikning ma'nosi. Avvalambor kishi qurbonlik qilar ekan Alloh taoloning hisobsiz bergan ne'matlarini shukrini adosi misol ramzi. Bir yil davomida sodir bo'lgan xato kamchiliklarni yuvishligining ma'nosi. Va keyingi yilga eson-omon yetib borishlikka Alloh taolodan bir duo ma'nosi. Va qolaversa, oilalarimizga, rizqimizga barakat olib kelishlikning ma'nosi. Mana shu niyatlarda Alloh taoloning roziligi yo'lida Alloh taologa yaqin bo'lish niyatida qurbonliklar qilamiz. Yana qaytarib aytamiz. Alloh taologa na go'shi, na yog'i, na suviga yetib bormaydi. Alloh taologa bizdan bo'lgan taqvo yetib boradi. Mana shunday bir xursandchilik bo'lgan, bayram bo'lgan kunlar hammamizga muborak bo'lgan bo'lsin.